بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tazkiyatun nafs silsila darslarimizdan istiqoma manzilatini, istiqoma maqomini dars qilayotgan edik. Bugun davom etkazamiz. Istiqoma haqida aytilgan oyatlarning 3-chisi. 3-oyat. Astagfirullah billah. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin. Ey Muhammad alayhissalom, ularga ayting. Hech shak shubha yo'qki, men ham xuddi sizlar kabi bir odamdirman. Menga Robbingiz yolg'iz Allohning o'zi ekani vahiy qilinmoqda. Bas sizlar uning o'ziga to'g'ri toat ibodatda bo'lingiz, mustaqim bo'ling, undan mag'firat so'rang, mushriklarga esa halokat bo'lgay. Mana endi bu oyatda fastaqimu ilayhi, u uchun mustaqim bo'ling deyildi. Kishini mustaqim bo'lishligi, to'g'ri bo'lishligi Alloh uchun bo'lishligi kerak. Mustaqimsiz Alloh uchun. Odamlarning ko'ngli uchun, biror bir mukofotni qo'lga kiritish uchun, falonchilarga yoqish uchun, ularni ko'nglini ovlash uchun emas. Chunki mustaqim bo'lsangiz, bular ham bor. To'g'risiz, tarozidan urmaysiz, rost gapirasiz, mustaqimsiz. Agar shu sifat sizda bo'ladigan bo'lsa, odamlar tomonidan ham sizga foyda bo'ladi. Hurmat qiladi, ishonadi, nasiyaga beradi, ancha-muncha narsalarni nima qiladi? Uslubga qilib qo'yadi bizni tilda. Endi sizni mustaqim bo'lishligingiz, istiqomangiz Alloh uchun bo'lishligi kerak, odamlar uchun emas. Fastaqimu ilayhi. U uchun mustaqim bo'linglar. Biz birodarlar qanchalar Alloh taolo uchun o'zimizni xor tutsak, Alloh taolo bizni shunchalar ko'taradi. Alloh uchun qanchalar sabr qilsak, Alloh bizni shunchalar aziz qiladi. Qanchalar Alloh taologa biz itoatda bo'lsak, Alloh taologa qanchalar bo'yinsunsak, Alloh taolo boshqalarni siz bilan bizga bo'ysundirib qo'yadi. Alloh taolodan haybatlansak, bizdan ham odamlar haybatlanadigan bo'ladi. Agar qalbimizdan Allohdan bo'lgan haybat ko'tarilib ketadigan bo'lsa, odamlar ham bizdan haybatlanmay qo'yadi. Birodarlar, bu qonun. Qanchalar Allohga egilasiz, o'zingizni xor tutasiz, sabr qilasiz, haybatlanasiz Allohdan, Alloh sizni har tomondan ko'taradi. Endi buni aksi bo'lsin. Alloh bilan umuman ishingiz bo'lmasin. Xohlagandaqa yashang. Alloh bilan hech qanday kor ishingiz bo'lmasin, Alloh taolo sizni o'zingizni holingizga tashab qo'yadi, xor bo'lasiz. Chunki birodarlar, azizlik istiqomada, mustaqim bo'lishlikda, azizlik Allohga xor bo'lishlikda. 4-oyat. Istiqomaning yangi ma'nosi. Va allahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Mana endi mustaqim bo'lgan bandani rizqi keng bo'lishligiga ishora. Albatta agar ular mustaqim bo'lganlarida, to'g'ri yo'lda ustuvor turganlarida nima bor ularga? Albatta biz ularni imtihon qilish uchun mo'l yomg'ir bilan sug'organ bo'lar edik. Ya'ni rizqini keng qilib qo'ygan bo'lar edik. Kimki Parvardigorining zikridan yuz o'girsa, u zot uni qattiq azobga yo'llar. Mana mustaqim bo'lishida yana bitta foydasi, rizqingizda baraka bo'ladi. Birodarlar, rizq yozilgan. Iymon keltirganmiz. Kishi onasini qornida 4 oyga to'lgan kuni farishta kelib rizqini, ajalini, amalini, baxtli yoki baxtsiz bo'lishini yozgan. Rizq yozilgan. Siz musulmon bo'lasizmi, kofir bo'lasizmi, fosiq bo'lasizmi, taqvodor bo'lasizmi, u rizq keladi. Faqat taqvoda bo'lsangiz, mustaqim bo'lsangiz, barakotli bo'lib keladi. Fosiq, fojir bo'lsangiz, barakasiz bo'lib keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning shu mazmunda hadislari bor. Banda dedilar Rasululloh, qilgan gunohlari sababli rizqining ba'zisidan, rizqining ayrimlaridan mahrum bo'lib qoladi. Rizqidan mahrum bo'ladi emas. Agar qilgan gunohi tufayli umuman rizqidan mahrum bo'lishi bo'lsa, kofirlar umuman ochidan o'lib ketishi kerak. Fosiq, fojirlar umuman nima deydi, gaday bo'lib ketishligi kerak. Yo'q. Rasululloh aytibdilar, kishi qilgan gunohi tufayli rizqining ba'zisidan mahrum bo'ladi, ya'ni rizqini barakotidan. Shuning uchun 10 ta odam ishlashi shart emas bitta uyda. Osoyishta, xotirjam hayot bo'lishligi uchun. Ikkita yo bitta odam ishlasa yetadi. Faqat shu xonadon egalari mustaqim bo'lishsin, Alloh taolo barakot beradi. Dada ishga ketdi, bo'ldi. Kelinlar, qizlar, ayollar telefonga yopishib olgan. Endi u erkak yuribdi ko'chada, shu xotinga, bola chaqamga rizq topib kelaman deb, uydagilar, ahillar mustaqim bo'lishsin. O'sha maza bemaza narsa bilan ovora bo'lmasin. Namozini vaqtida o'qisin, Qur'onni tilovat qilsin, zikrda bo'lsin, uyini pokiza tutsin Alloh uchun. Ular ham mustaqim bo'lsin Alloh uchun, eridan qo'rqqanligi uchun emas. Shunda bitta odam ishlasa yetadi, birodarlar. Ishonaveringlar, yetadi. Shuning uchun 5 kere 5 25. 100 yil burun ham shunaqa edi, 1000 yildan keyin ham shunaqa. Mana barakotli osoyishta, osuda hayot kechirishning siri mustaqim bo'laylik, tamom. Agar ular to'g'ri yo'lda ustuvor bo'lganlarida, ya'ni mustaqim bo'lganlarida nima bor edi? La asqaynahum ma'an ghadaqa. Ularni biz mo'l yomg'iri bilan rizqlantirgan bo'lar edik. Ya'ni rizqiga baraka bergan bo'lardik deydi. Istiqomaning birinchi mevasi mo'lko'lchilik, serobchilik. Bu Alloh taoloning va'dasi. Istiqomaning mevasi bu barakali yomg'ir, mo'tadil kelayotgan samo suvi. Albatta bu ilohiy marhamat. Mana Alloh taoloning Al-Musair ismini o'tdik Asmaul Husno darslarida. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Ya Rasululloh" deyishdi sahobalar. Narx-navolar Madinada ko'tarilib ketuvdi. Sa'irlana, narxlarni cheklab belgilab bering. Rasululloh xohlamadilar narxni belgilash deydi. Innalloha huval musair dedilar. Narxlarni Alloh taolo belgilaydi dedi. Qana qilib? Narx-navo birodarlar, dehqonchilikka bog'liq. Dehqonchilik serob bo'lsa, narx-navo arzon bo'ladi. Endi dehqonchilik nimaga bog'liq? Nimaga bog'liq? Ob-havoga bog'liq. Ob-havo kimning qo'lida? Ana, ob-havo Alloh taoloning qo'lida. Demak, mustaqim bo'lasiz, ob-havo mo'tadil keladi, kerak bo'lganda yomg'ir yog'adi, kerak bo'lganda oftob chiqadi, dehqonchilik zo'r. Binobarin narx-navolar ham arzon bo'ladi. Albatta agar ular to'g'ri yo'lda ustuvor bo'lganlarida, biz ularni mustaqim bo'lganlarida, biz ularni imtihon qilish uchun mo'l yomg'ir bilan sug'organ bo'lar edik. Demak, insonlar mustaqim bo'lishsa, ularning ustiga xayriyat yomg'iri keladi. Endi istiqomadan chiqib ketsa odamlar, mustaqimlikdan chiqib ketsa, samo suvi kamayadi. Qachon hayo suvi kamaysa, samo suvi kamayadi. Qachon ayollarning go'shtlari arzon bo'lsa, chorvalarning go'shtlari qimmatlashadi. Ayollarning jasadlariga, ayollarning badanlariga, tanasiga yetishlik oson bo'lsa, ayollarning tanalari arzon bo'lib ketsa, fahsh yoyilsa, ayollarning hayosi, iffati ko'tariladigan bo'lsa, ayollarning go'shti arzon bo'lsa, chorvalarning go'shti qimmat bo'ladi. Birodarlar, bu Alloh taoloning bu koinotga qo'yib qo'ygan sobit qonunlari. Agar odamlar uchun Allohning hukmlari qadrsiz bo'lsa, odamlar uchun Allohning hukmlari qadrsiz bo'lsa, bu odamlar ham Alloh uchun qadrsiz bo'ladi. Bu darslarimizni avvalida ikkita hadisda aytganmiz. Mana shu ikkita hadis bizni shiorimiz. Tazkiyatun nafs ilmida. Payg'ambarimiz aytadilar: "Man arafa nafsahu arafa robbahu." Kim o'zini tanisa nafsini, Robbisini taniydi. Ikkinchi hadisimiz: "Man amila bima alima awrasahullohu ilma ma lam ya'lam." Kim bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh bu bandaga bilmagan narsalarning ilmini berib qo'yadi. Mana mustaqim bo'lsak barakot kelishini bildik. Endi amal qilaylik-da. Barakot keladi, endi bilganimizga amal qilganligimiz uchun yana bilmagan narsalarimizni ham ilmini beradi. Nima degani bu? Boshqalar eshitib tushunmagan narsani darrov tushunasiz. Boshqalar qarab ko'rmayotgan narsani darrov ko'rasiz. Bilganiga 100% amal qilgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Undan keyin sahobalar bo'lishadi, undan keyin tobiinlar bo'lishadi va hokazo. O'shuning uchun qaranglarda, ular bilgan ilmiga amal qilishuvdi, dunyoni Alloh taolo ularni oyog'ining tagiga to'kib qo'ydi. Ular bilgan narsasiga amal qilishuvdi, Alloh taolo ularni tuya haydab yurgan, qo'y haydab yurgan, tezi hidi kelib turgan sahroyi arablarni butun dunyodagi ummatlarga ustoz qilib qo'ydi. Aytdi-ku, Alloh uchun ular xor bo'luvdi, nafsini xor qiluvdi, Alloh ularni aziz qildi. Ular Alloh uchun sabr qildi, Alloh ularni ko'tardi. Biz shuna qila olmayapmiz-da hozirgi ummat. Mana bugun eshitdik. Mustaqim bo'lsak, barakotli yomg'ir bo'lar ekan. Mustaqim bo'lsak, rizqimizda barakot bo'lar ekan. Mustaqim bo'lsak, dunyoda osuda hayot bo'lar ekan. Ko'p pul topish shart emas, birodarlar. Halol, barakali pul topish kerak. O'shuning uchun necha pul topasan, bu ishni qilsang deb so'ramanglar. Alloh yozgan pulni topib keladi. Faqat qanaqa pul topasan deb so'rashlik kerak. Qanaqa pul topasan? Barakotli pul topaylik, birodarlar. Insonlar tirikchiligi halolmi, harommi farqiga bormay qo'ysa, Allohning amriga beparvo bo'lsa, bunaqa bandalar Alloh uchun ham qadrsiz bo'ladi. So'rang o'zingizdan. Biror yangi ish boshlamoqchisiz. Bir kasb yoki bir tijoratga kirishmoqchisiz yoki bir yangi bir tovar olib kirmoqchisiz tijoratingizga. Sizni qiziqtirganmi? Shariatda nima deyilgan bu masalada? Yangi ishga kirishmoqchisiz. Domlani oldiga borib so'raganmisiz, domla mana bu ishni qilmoqchiman, mumkinmi deb? Yo qilib bo'lib turib, yarmiga borib, problemaga kirgandan keyin yechimini so'raganmisiz? Agar bizga Allohning hukmlari qadrsiz bo'lsa, biz ham qadrsiz bo'lamiz. Astaidu billah. Qul huval qodiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Ayting deyapti Alloh taolo An'om surasida. U sizlarga ustingizdan yo oyoqlaringiz ostidan azob yuborishga yoki sizlarni guruh-guruh qilib aralashtirib qo'yib jangi jadallarda biringizga ikkinchingizning zararini tottirib qo'yishga qodir bo'lgan zot. Qarang, anglab yetarmikinlar deb oyatlarimizni qanday bayon qilyapmiz. Agar sizga Allohning hukmi qadrsiz bo'lsa, Allohning shariati bilan ishingiz bo'lmasa, Alloh qodir. Baloni ustingizdan ham tushirib qo'yadi, oyog'ingizni taydan ham chiqarib qo'yadi, oranglarga solib qo'yadi fitnani. Biringlarni go'shinglarni biringlar yeysizlar deyapti. Mana vulkanlar, chaqmoqlar, zilzilalar, uraganlar, smerchlar, tabiiy ofatlar. Birodarlar, bularning bari Allohning iqobi deyiladi. Allohning jazosi deyiladi. Endi mustaqim bo'lgan bandaga bu xavotir yo'q. Bu qo'rquv yo'q. Kelajakdan xavotir yo'q, o'tgan narsasiga pushaymoni yo'q. O'tgan darsimizda aytdik-ku, bugungi shirin kunimizni achchiq qiladigan narsa ikkita. O'tib ketgan ishlarni eslab pushaymon yeyish va kelajakda kelishi mumkin bo'lgan narsalarni o'ylab xavotir qilish. Ammo mustaqim banda o'tmishidan pushaymon ham bo'lmaydi, kelajagidan qo'rqmaydi ham, bugungi kuniga rozi bo'ladi, binobarin baxtli yashaydi. Seni birodar istiqoming, mustaqim bo'lishliging Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning istiqomasiga o'xshashligi kerak. Rasululloh Alloh uchun mustaqim bo'lganlar. Seni istiqoming Zayd uchun yoki Amr uchun bo'lish kerak emas. Istiqomaning samaralaridan Alloh taolo senga yengillikni beradi, sendan qayg'uni, g'amni, tashvishni, torlikni va siqilishlikni ketkazadi. Biz Alloh uchun mustaqim bo'lishimiz kerak ekan. To'g'ri bo'lishimiz, порядочный bo'lishimiz Alloh uchun bo'lishligi kerak ekan. Ikkinchisi, agar biz mustaqim bo'ladigan bo'lsak, Alloh taolo bizni ustimizga mo'l ko'l, barakali yomg'ir yog'dirar ekan. Rizqimiz keng bo'lar ekan. Faqat istiqomamiz Alloh uchun bo'lishligi kerak. Uchinchi o'qigan oyatimizda agar bandalar Allohning hukmiga beparvo bo'lib, xohlagan ishini qilib yashaydigan bo'lsa, Alloh bunaqa bandalarning ustidan ham balo yog'dira oladi, oyog'ini tagidan ham balo chiqarib qo'ya oladi va bir-birlarini orasiga fitna solib, bir-birlarini ikkinchilarini zararini tottirib ham qo'yishlikka qodir bo'ladi. Demak, birodarlar, mustaqim bo'lish bu to'g'ri bo'lish degani. Uyingizda ham to'g'risiz, ko'chada ham to'g'risiz, shefni oldida turganda ham to'g'risiz, shogirdni oldida turganda ham to'g'risiz. Mustaqim banda ustida kamera bo'lish kerak emas, shart emas. Mustaqim banda klient qarab turgan bo'lsa ham, qaramay turgan bo'lsa ham nima qiladi? To'g'ri ishlayveradi. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.